Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Kanalimizni muntazam kuzatib kelayotgan bizni aziz muxlislarimiz, hurmatli obunachilar, hozir bizda mana shu sakkiztalik подставка larimiz yana bor, gullarimizni qo'ygani. Bu joyda hozir gullarni именно mana shunday qilib terib qo'yganmiz, chiroyli qilib. Mana bitta xonaga gul qo'yadigan bo'lsangiz, mana shunday gul qo'ysangiz, sakkizta juda ham chiroyli chiqadi. Bu yerda hozir oddiy gullar yo'q, hammasi hozir bularimiz mana 80 000, 75 000dan, bularimiz mana 100 000 аглаонема красный. Mana bunisi mana cherry baby, bunimiz 85 000. Ruskus larimiz ham hammasi идеально chiroyli terilgan gullarimiz. Подставка miz 430 000, bilasizlar, gullarimiz hisobini chiqarib qo'yamiz inshaalloh. Yani kimga kerak bo'lsa, chiqarib beramiz ularni. Qaranglar shunday chiroyli. Mana bu joyda mana bizda hozir oltitaligimiz ham bor. Oltitalikka ham почти xuddi shunaqa qilganmiz. Bundan ozgina arzonroq tushadi deganlar uchun bunga ham sakkiztagacha gul sig'adi. Ikkita chetiga qo'ysa bo'ladi, ana unga o'xshatib bu chetiga ham qo'ysa bo'ladi, zo'r chiqadi. Tuvaylari mana shunaqa qilib moslab ham beraveramiz. Tuvaylarimiz har xillari bor. Mana diamond, bunda scindapsus, mana ko'rib turibsizlar, spatiklar, mana gullab turganlari. Mana endi bunga ham qo'yganmiz. Bunimiz arzonimiz, bunimiz ozgina qimmatrog'i. Bu ruskusimizni kattasi, bundan kichkinalari ham bor, ular arzonroq chiqadi. Undan keyingi variantimiz mana bu joyda ham bor. Bu joyda bunimiz beshtalik подставка. Dratsena, аглаонема, ну hammasini нормальный gul qo'yganmiz. Bunga ham juda ham chiroyli chiqqan. Mana shu beshtalik подставка miz ham. Bunimiz 300 000dan beshtaligi. Hozir ko'rsanglar, mana oltitagacha gul sig'adi. Ana chetiga ham qo'yib qo'yganmiz. Bunday aylanib chiqadi. Buniki fasoni необычный, chiroyli bu ham. Bu tomonga ham qo'yganmiz. Endi har xil gullardan har xil variantlar qilib qo'yganmiz. Mana Telegram kanalimizda narxlarni hammasini chiqarib qo'yganmiz, qaysinisi necha so'mga tushganini hammasini chiqarib qo'yganmiz. Bu ham oltitalik. Bunimiz mana yana sakkiztaligimizga qaytsak, mana scindapsus qo'yilgan, keyin аглаонема cherry baby, аглаонема diamond, ruskus, аглаонема, папоротник, scindapsus, undan keyin spatifilum еще shunaqa qilib qo'yilgan. Hurmatli obunachilar, hozir bizni теплица mizda gullarimiz ozgina kamroq, yaqinda keladi yana yangi yuklarimiz. Hozir diamondimizda bor, ay mana bu qizilimizdan ko'proq bor, qolganlarimiz assortiment bor. Hozircha kelsanglar, bemalol ko'rib ketasizlar. Mana shunaqa holat, hurmatli obunachilar, kelib bemalol aylanib ko'rib ketinglar. Доставка larimiz O'zbekiston bo'ylab 12 viloyatlarga bor. Ekspress emu pochta orqali chiqaramiz. Где то bitta подставка, ya'ni eng katta подставка miz 85 000 atrofida chiqyapti emudan. Agarda vodiyni ichiga bo'lsa, где то 45 000dan chiqyapti. Vohaga ketadigan bo'lsa, 85 000dan bittasi. Bu kattadan, kichkinalar kilosiga qarab arzon bo'laveradi. Bu kattalarimiz 10 kilo atrofida keladi. Shuning uchun, hurmatli obunachilar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Заказ larni albatta Telegramda qabul qilib olamiz. Agarda nima bo'lsa, telefon qilsanglar ham bo'laveradi, 94lik kodi bilan 056 50 90 nomerlarga, 94lik kodi bilan 056 20 90 nomerlarga telefon qilsanglar bo'laveradi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.